Assalomu alaykum, Yaproqxon kuzatuvchilari. Sizlar uchun shunaqangi VV firmasidan летний ko'rpali набор larimiz keldi. Hozir sizlar bilan обзор ini ko'ramiz. Sifatligi juda ham zo'r, bemalol kir mashinaga solib yuvasizlar. Materiallari 100% tabiiy paxtadan bo'ladi. Ichki qismlari овечка li и плюс holofiberli bo'lar ekan. Xo'p, kompleksida bitta наволочка si и bitta tagiga soladigan простыня si va shunaqangi летний holofiberlik, qishga ham ishlatsa bo'laveradi, yozga ham ishlatsa bo'laveradi. To'rt faslga mo'ljallangan покрывало si bo'ladi. Ko'ryapsizlar, razmerlari ham katta, 1.60 lik bo'ladi. 1.60 atroflarida. Xo'p, bu yoqda ko'ryapsizlar, o'zini har xil etiketkalari VV firmasidan, sifatligi juda ham zo'r, maza qilib ishlatasizlar, lekin borib har xil ranglardan bor. Hozir sizlarga ranglarni ochib ko'rsatamiz, azizlar, mana. Xo'p, mana bu rangini ko'rib baho beringlar, qanaqa, azizlar? Xo'p, mana bunisini ham ko'ringlar, sonlari cheklangan. Xohlasanglar, mana bunaqa брендовый variantlardan ham bor. Bu yoqda mana фиолетовый si bor. Mana bu modelini qaranglar, lolali. Bu ham вообще такой ekan. Mana bu yoqda yosh kattalarimizdagi, onaxonlarimizda, buvijonlarga ham zo'r ketadigan rangi. Mana bunisi juda нежный ishlangan. Mana, ko'ryapsizlarmi? Qanaqa zo'r расцветка lari. Mana bunisi ham более успокаивающий цвет bo'ladi. Bemalol kir mashinalarga solib yuvib ishlataverasizlar, ranglari ocharib ketmaydi. Ko'ryapsizlar, hamma ranglari такой сочный, приятный. И xohlovchilar uchun mana bunaqa yurakchali variantlarimizdan ham sotuvda bor, azizlar. И mana buni qaranglar, qanaqa ranglari сочный, tiniq. Hammasi bir-biridan zo'r. Hammanglarni Yaprak Home, Samarqand Darvoza, ipodromdagi filiallarimizda kutib qolamiz. Samarqand Darvozaga kelsanglar, shaxsan meni o'zim kutib olaman. Bemalol kelsanglar bo'ladi. Ertalab soat 9:00 dan kech soat 22:00 gacha ishlaymiz. Videoga like bosib, do'stlarga yuborib qo'yishni unutmanglar.